Qo'lga tushdingmi, o'zimni kachukchim? In questo caso dire proprio che non è una tragedia non andare a cena, farsi solo tu. E separarsi dire proprio che non è una tragedia. Mi senti? O'zingga qarab yurmaysanmi? Yana sanmi? Endi mana shu yo'liga o'tdingmi? A, bizlar ham endi o'zimiz ustimizda ishlayapmiz, harakat qilyapmiz. O'zini o'ziga tayoq yeb ketaverish bo'lmas. Hop, maqsadga o't, nima qilay? Uy olib bering, mashinami? Yo, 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 uyda ham, mashinada ham qilib bo'lgansan, jo'ra. Endi buyog'i uylantirishim kerak. Nima? Uylantirish? Hech qachon uylantirmayman. Voh, urgan joylarni shunday oyam ur. Voy, voy, voy. Sizda bir gul bor ekan, bizda bir ter to'kib mehnat qiladigan yigit bor. Kuyov bilan nima ish qilasiz? Shu ko'chada hali bizneslarim bor. Bitta. Yaxshi. Omin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Bo'ldimi endi? To'ychi. Endi oshirib yubording manimcha. Ay. Bugun yakshanba ekan, ishlamayotgan ekan. Voy yuragim. Uchta, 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 uchta. Bugundan boshlab sizlarni Shodmonovlar oilasi deb e'lon qilaman. Bo'ldimi? Shashmay tur. Qayerga yetadi? Buni yeta kaka qilib qo'ysa nima qilaman? Shunaqa deyishingni bilib, mana lalaka olib kelganman. Eng oxirgi zamonaviy texnologiyalar ishlab chiqarilgan. Tegi har doim quruq turadi, allergiya ham toshirmaydi. Тем более tursuvchalik. Ushla. Bo'ldi, расчёт mi san bilan. E, qanaqa расчёт? E, buni o'zi o'zi katta bo'lib qolaman. Ato qilib hayotning sharobu zahrini ichdim. Ravon 2 yilda qutulib ketaman deb o'ylayapman. Ke, ke, bu yoqqa ke. Oching! Ochib yuboring, начальник! Oching!